Nima qildingiz hozir? Dedi. Hozir mani o'pdida, qaranglar, kamera yonishi bilan вообще boshqacha gapirib, boshqa odam bo'lib oladi. Chiroyli, chiroyli. Sochlaringiz o'sibdi, bugun sochlaringizni oldiramiz. Yo'q. Oldim kim? O'g'lim. Bu boshqa tortdimi? U oxirida oldiramiz. Aylanib, площадка larga borib, keyin oldiramiz sochingizni. Ah, Muhammad Habiba, yana og'zingizga solyapsiz. O'yinchoq anaqa отвёртка lar, молоток, bir balolar oldiruvdi. Ketdik, Joni, ketdik. Ketdik. Bugun uyquga to'ymoqchi edim, lekin ertalab 8da ketganman подготовка ga.